Assalomu alaykum chorva baraka kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Akalar, ikkita o'tda udari kelib qoldi, sutni yoradigani 10 litr tepasi sut beradigan mollarimiz yetib keldi. Eslatib o'tamiz, bugun sanamiz 26-sentyabr 2024-yil hafta kuniga bugun payshanba bo'ldi. Akalar, sotiladigan bitta 5 oylik suti bori bor, bitta 5 oydan o'tgan suti yo'q, tuqqanda sutni bomba beradigan ikkita bir jup molimiz bor. Shular haqida ma'lumotlar aytib o'tamiz. Ekranga yaqinroq o'rnashib oling. Videoni oxirigacha kuzatib borib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Aynan marhamatli zo'r mollari, bizim mollar, Sobirjonning mollari mana ko'ryapsizlar, hamma yo'q mol bo'lib yotibdi. Mana biyoqlar ham hamma yo'q mol, aynan bizim mollar, chorva baraka. Manaqa shvetlar chiqadi ertaga. Bular narxi bo'g'ozliklari hali ko'rilgan, shuning uchun ham turib startda. Hozir 2 dona molimiz bor, biri-biridan go'zal asal qaymoq deganlarga. Bunisi bo'g'oz suti bor. 8 litr Alloh xolam suti bor dedi. 1 litrini ham soqqanimiz yo'q. Chunki endi keldi mol, yedirdik, ichirdik, bo'g'ozliklarni ko'rdik, hamma yo'g'ini tekshirib, zo'rligi hosil qilib, endi sotuvga qo'ydik. Akalar, mollar ko'ryapsizlar, kichkina mollar emas, bu 20 ning tepasidagi mollar, tuqqandan keyin 20 million tepasidagi mollar. Endi narxini aytayapman-da, 20 million tepasidagi mollar, mollar nihoyatda udar mana ko'ryapsizlar. Molda zo'rlari, go'zallari, asalar. Biz bilasizlar, bu mollar 16 million, 17 million baholarda chiqadi. Mana, taylari, baklarini. Buni hozir suti bor, bo'g'oz. Lekin nusi bor, manerda bitta molimiz bor. Ey, yangi tuqqanda 10 litr sut bermasa, mana shu molni menga qaytarib beraverasizlar. 10 litr sut bergan molni nihoyatda zo'ri, eti ham hamma yo'g'i joyida. Endi buni narxi jicha arzonroq, sutini pulini chiqarib yuboramiz, bunga sutini pulini qo'shib qo'yamiz. Akalar, mana shu molga 15 million baho aytgim keldi. Unday qilmaymiz, shaytonga hay beramiz, o'zimizga kelamiz. O'zimizni eski narxlarda, arzon narxlarda bu molni qaranglar mana. Hozir 15 million kami borsam, liboy odam 14 ga berasanmi deydi. Yo'q. 13 million 500 ming so'm kami bor, yo'l kira, dastavka xizmatlari hamma yo'q ichida. Kami bor, vodiy bo'ylab besplatni vohalarga pulini kilik qilib bersa, obortirib beramiz. Ma'lum molimiz akalar, buni ham misol uchun hozir suti bo'lganda ashaqa baholar aytilardi. 1,5 million mana sut pulini chiqarib olib 12 million so'm baho qo'yamiz. 12 million so'm kami bor, lekin molni gavdalari hozir ukam o'lchab beradi mana. Arqalari, korobka yuvoshliklari bo'lishim zo'r. Narigini sog'ib ko'rsataman mana. Yelillari hamma yo'q, 10 litr sut beradi. Yangi tuqqanda 5 oylik bo'l. Ikkalasi ham 5 oydan bo'g'oz. Sizlar kamroq yozib qo'yoringlar, hali ertaga Sobirjon tug'maydi, anaqa-manaqa. Lekin mollar katta mollar. Bitta o'lchagin. Mana uni o'lchadik, buru 25 dan chiqish kerak oldidan. Arqasi albatta buru 30. O'lcha ber. Molni qoliblari, korobkalari zo'ridan. Ha, shu go'ngini olgan. Ikkalasini bir jup olgan odam narigini sutini ichib turadi, xudo xolasa. Buru 30 mi? 30. Bo'ldi, buru 30 mi? Arqasichi. Ya, jicha kamroq aytaver. Buru 27 deyaver. Buru 30 bo'lsa, mol katta mol lekin. Necha? Oldini boshqatdan o'lsa. Ha, shunga aytayapman-da, to'g'ri ayt. Nechchi? Buru 26 mi? 27 ga 28 oldi. Ha, buru 20. Buru 27 ga, buru 28. Ha. Mashin mol yotib oldi, bormi? Mashin metrdan qo'yapti-da. Cho'ng sev oldi-da. Akalar, bu mol ham ikkalasi mana bo'yini ko'ryapsizlar, pashti. Ha, bo'yini ko'ryapsizlar, mollar kichkina emas. Buru 20 ning tepasida, sizlar oldidan buru 20 ga olaveringlar, borganda katta ko'rinadi ko'zingizlarga. Buru 20 deb ko'rasizlar, lekin buru 25. Pashti ikkalasini bo'yi bir xil. Endi mol to'g'risi qo'qiyapti. Suti bor i
manerda suti yo'g'u tug'sa yoratirman. 12 million so'm kami bor. Bu molni qaranglar, 12 million kim bo'lsa aytadi bu molga 12 million yana kami bor, yo'l kirasi bor. Mana 13,5 million so'm. To'g'ri, endi molni misol uchun bu hozir bitta oshiq tuqqan bundan. Bu 4-inchisi bo'lsa, bu 3-inchisi. Lekin ikkalasini bir jup olaman degan odam ham tashab qo'ysa, ikkita go'zal mol. 13,5 million so'm sizlarga kami bor. Bundan ortiq sizlarga orzonini men qilib beraman. Mana shu molga hozir 16 million so'm baho aytayotganlarni ham ko'ryapmiz, eshityapmiz. 12 million so'm kami bor. Ko'p gapirmayman, molni maqtamayman. Ano akam, mano akam. Adresni aytaman, telefon nomerini aytaman, zid telefon qilasiz. Izoq yaqindan kelib ko'raverasizlar. Adresni aytaman, toshnisini, konkretini aytaman, yaxshilab o'qib olinglar. Andijon. Ko'pchilik qayerda bu mollar? Aka, Andijonda. Andijonni marhamatini gaysini oldida. Adres yana bir bor, Andijon viloyati Marhamat tumani, Dehqonobod qishlog'i 37-chi xonadondan. Marhamatni gaysiga yetib kelasiz, gaysi qayerda deb so'rab kelasiz, meni uyimga kelasiz. Telefon nomerlarimiz 90-205-21-28 nomeriga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa, kamina sizlar uchun 24 soat Telegramda, WhatsAppda o'tiradi, sizlarni kutadi. Iloji boricha birinchi qo'ng'iroq qilgan odamga sotiladi. Mashin oldi bitta sog'i berasan endi. Molni tagi dimlanib qoldi-da. Molni sog'amiz. Telefon nomerda aytdim. Salohiga yozib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa olgan odam maza qiladigan, baraka topadigan mollar. Telegram kanalimiz bor, batafsil yana rasmlari, tishlarini rasmlari. Tishlarini ko'rsatdikmi? Yo'q. Tishlarini ko'rsat, haqiqatan ham. Ke. Tishlarini ochgin. Tishlarini molni qiynamay. Oh, tishlari hali go'zal danik. Beriksin och. Bu mol baqvat mol. Tek. Buni bermaydi mana. Mana tishlari hali yoshligi bilinib turibdi. Bo'l. Bo'l. Akalar, videoni mana shu yerda to'xtatamiz. Sog'lish jarayonini Telegram kanalimiz bor, Chorva Baraka. Ke, mashina yelalarini ushlab bergin. Boshmoq. Bo'l. Qoch. Akalar, Telegram kanalimizga hozir 4 megabayt amalay ochmayapti, bu deyapti. Telegram kanalimiz bor, Chorva Baraka 7 lotin tilida, 7sini yozasiz. Shunga sog'lish jarayonlarini video qilib tashlab qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.